Aziz teletomoshabinlar, Navo musiqiy telekanalidagi eng kuchli Xit Parad natijalari. Ha, Xit Paradimizning biz faxrli birinchi o'rniga yetib keldik. Fursatdan foydalangan holda bugungi sanada tavallud topgan kunlarini nishonlayotgan vatandoshlarimiz, yurtimiz mehmonlarini chin dildan tabriklaymiz. Yoki hayotingizdagi unutilmas quvonchli kunlardan biri. Niyatlarimiz cheksiz. Aziz teletomoshabinlar, barchaga yana bir karra yuqori haroratli, musiqiy kayfiyatli salom-salomlarimizni yo'llaymiz. Xit Paradimizda birinchi o'rin rekord ovozlar urdi. Qoyil, to'g'risi. Negaki Xit Parad ekspert guruhi a'zolari bor, xabaringiz bor. Sharifjon va qolaversa Navo musiqiy telekanali efir ortida bir necha talaygina ovozlarni so'nggi soniya daqiqalargacha joy-joyiga jamlangan holda menga yetkazishadi. Men esa natijalarni sizning e'tiboringizga havola etib boraman. Demak, Xit Paradimizda birinchi o'rin o'zbek estrada maftunkor xonandalaridan biri Umidaxon. Umidaxonga nasib etdi. Yangi tarona videoklip bo'lishiga qaramasdan birinchi o'rin zo'r natija. O'zi videoklip ham juda ham chiroyli, sound ham, kompozitorlik borasida ham, klip borasida ham chiroyli tanlangan qadam. Biz esa omadlar tilab qolamiz. Endi videoklip ishtirokchilarini gapirmasa ham bo'ladi. Ayniqsa Shahloxonni obrazlari bravo, Shahloga ham omadlar tilab qolamiz. Keling, hozir biz birgalikda tomosha qilamiz. Barabaram babam bam bam bu degani birinchi o'rin o'zbek estrada maftunkor xonandalaridan biri Xit Parad natijalarida Umidaxon birinchi o'rin Dastingdan. Tinglamadi, mana-mana tinglamadi. Yoniga atay kelsam, berar edi bor desam. Indamadi, nega-nega u indamadi. U yoq bu yoq sasonaman, ishtingdaman, oqoraman. Man o'ylaginda, sanaman o'ylaginda. Ishting haqida xumorman, sog'inchlarimni yoraman. Man o'ylaginda, sanaman o'ylaginda. Sochini bittalab yuraman. Hali ko'rasan, bittalab. Hey, o'zingizni bosinglayman sizga. Xavotir olmang, topamiz. Bo'ldi dedim sizga. Ko'zingiz yaxshi ko'rmayapti meni. Hozir ko'rasiz. Otib chiq. Men qarang. Ana dollarlar deb yuboring. Hammasini beraman. Bilib bering, iltimos. Bo'ldi. Eringiz Rossiyadan shamugini keladi. Nima? Ha, vertolyotda keladi lapillab. Rossiyadanmi? Ha? Rostdanmi? Ha. Qanaqa Rossiyada? Erim uyda. Тоже мне. Thank you.
yapıyorsunuz? Çarşıma yapsın. Yakşı mısınız? Kim bu? Bu... Ortağını... Ayağla... Kalege... Tohtay... Ahmetçon... Kastım mı obdurudun praketke? Ey... Uçura şu uyan belige teptiz ne makigeniz bu? Tohtay hamasın çırpısı birama. Başka... Ne mak buydum? Uf... Uf... Voy! Ana! Voy! Voy!